Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Biroz vaqtidan kechroq efirga chiqqanimiz uchun uzr so'raymiz. Bugun o'sha piar haqida gapiramiz. Piar ikkiga bo'linadi. Oq va qora piar. Bugun o'zining piarlari bilan avjiga chiqqan Ahad Qayum bilan suhbatlashamiz. Ahad Qayum o'zi kim? Onavar, assalomu alaykum. Endi men shoirlik faoliyatida faoliyat yuritdim. She'rlarim bilan ko'proq xalqni chekirib borganman, ko'pchilikka ma'lum. Undan keyin filmlarimizni biladi ko'pchilik va prodyuserlik faoliyatimdaman asosan. Hozirgi kunda o'zim rejissyorlik qilmayapman, asosan prodyuserlik qilyapman. Shu. Demak, o'zingizni tilingizda aytganda serqirra ijodkor. Bir hamkasbim bilan ayni masalada suhbatlashdikda, bugun suhbatdoshimiz Ahad Qayum deyilganda ular aytdilarki, albatta mana shu savolni ularga berishingizni xohlagan bo'lardim. Bugun hammani, ayniqsa yoshlarni hayratlantirayotgan piarlaringiz kelgusida tabiiy holga aylanmaydimi? Salbiy ma'noda, chunki bolalar ayni yoshda taqlid qilishga o'ch bo'lishadi. Ahad Qayum bo'lgisi keladi ba'zi birlarini. Bu ularni ruhiyatini buzishidan qo'rqmaysizmi? Endi mana bundan 10-15 yil oldin, misol uchun, televideniya gazeta jurnallar orqali qilinayotgan promo, bizning tilimizda promo o'sha reklama deyiladi. Juda ham katta reklama bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lyapti-da. Bugungi kunda hech qaysi televideniya, hech qaysi kanal, misol uchun, aniq ayta olaman, xalqning ichiga juda ham katta nima deydi? Juda ham katta effekt beradigan darajada bitta ijodkorni o'qira olmaydi. Bu sizning fikringiz. Yo'qmasa Ya misol uchun, men oxirgi 10 yil, 15 yilda ma'nosiz qilib chiqqanman. Kashf qilingan birorta shoir yoki yozuvchini men bilmayman. Bu televideniya ommaviy axborot vositasi qilmaydi degan qat'iy fikrni o'zingizni so'rovingizdan. Chunki juda ham ko'pchilik jurnalistlarga gaplashaman, ko'rsatuv qiladiganlarga gaplashaman, mana shu ko'rsatuv qilsam, ya u reyting olmaydi. Shoirlar bilan, yozuvchilar bilan yoki aktyorlar bilan yoki rejissyorlar bilan qilingan ko'rsatuv kimga kerak hozir deydi. Aynan davlat televideniyalarida bunday fikr bo'lishi mumkin emas. Endi davlat shunga bog'liq. Davlat kanallaridan unchalik juda ham katta unaqa reklama, misol uchun, bo'lib juda ham katta, juda ham shoshil darajada mashhur kimdir bo'la olmaydi deb o'ylayman. A shuncha mashhurlarni unda kim mashhur qilgan, yulduz qilgan, dunyolarga chiqargan? Oxirgi 5-6 yilda baribir, 10 yillarda xususiy kanallarda baribir. Endi siz bu bilan haqorat qilyapsiz, chunki madaniyatli, ma'rifatli odamlar albatta televideniyani ko'rib, ana o'shanday odamlarni saralay oladi. Meni bu 25 yillik tajribamni hosili. Ya, siz noto'g'ri reaksiya bermang, chunki baribir har birta pokoleniyaning o'zining fikri bor. Men chunki Bu sizning davringiz yoshlari shunaqa deb o'ylaydimi? Yo'q, misol uchun, aynan jiddiy yo'nalishdagi shoirlar yoki yozuvchilar haqida men masalan kimlar? Misol uchun fakt bilan gaplashaylik. Endi men juda ham shoshul darajada suhbat kattaga davrida bo'lyapti o'ylamayman. Qayerda? Katta yoshlar ichida juda ham ommaviy darajada katta 50-60 yoshli yig'ilgan joylarda men endi chiqib kelayotgan yozuvchi, endi chiqib kelayotgan shoirlar haqida hech qanaqa ma'lumot yo'q deb o'ylayman. Bilasizmi, hozir masalan jondor Jon Temir, masalan Go'zal Begim, men o'zim biladiganlarim, hozir nomlari esimdan chiqdi. O'shalar aynan o'shanday davralarda chiqyapti. Balkim siz u davralarga bormassiz. Endi men o'ylaymanki, bugungi kundagi mashhur bo'layotgan qo'shiqchilarimiz bor-ku. Agar mashhur bo'lgan bo'lsa, o'shalardan ham ko'ra mashhurroq darajagacha, misol uchun, o'sha Abdulla Oripovlar, Muhammad Yusuflar o'zining davrida yoki o'sha Said Ahmadlar ham o'sha eng o'sha davrning eng populyar qo'shiqchisidan ham bular balandroq turganda nomi, bilinish bo'yicha 70-gacha. Men bugungi kunda 70-gacha hamma yoqdan biladigan yangi birorta yulduzni bilmayman, shoir yoki. Sizni bilishadimi? Meni biladi. 7 dan 70 yoshgacha sizni she'rlaringizni yaxshi ko'rib biladimi yo sizni qora piyaringiz bilan nom chiqargan? Yo, qora piyardan oldin ham o'zimni ham bilardim. O'zimni ham. Bu nimaga bog'liq? Siz o'sha televideniyasiz, o'zingizcha mashhur bo'ldingizmi? Men endi ko'p o'zimni hamma tomonlama o'sha promoga kuch ajratganman-da. Shundan deb bilaman.
o'sha hamma misol uchun baribir o'sha trend darajasiga o'sha trend darajasiga olib chiqishi uchun u juda ham katta trend darajasiga olib chiqish uchun baribir o'sha xususiy kanallar ham ishlashi kerak degan ma'noda aytdim. Hozirmasiz misol uchun dori noto'g'ri reaksiya berib yoki o'zingizni ko'changiz tomonlama olib ketmang deb ham aytdimku. Yo'q, bu siz mani gapimni to'g'ri tushunasiz. O'sha xususiy kanallarimizga misol uchun shunaqa tomonlama baribir kimdirlar balki maslahat bermayotgandir. O'sha sayt o'tgan odamlarni misol uchun sayt o'tgan ijodkorlarni man ham misol uchun birinchi marta eshitib turibman o'zim ham. Misol uchun o'sha ijodkorlarni reklamasi bilan balki ko'proq o'sha promosi bilan shug'ullanishi man hech qanaqa yomon tomonini yo'q deb o'ylaymanda misol uchunda. Ijtimoiy tarmoqlarda demak. Ijtimoiy tarmoqlar boshqa ish shug'ullanadigan alohida bir yo'nalishlar bugungi kunda man o'ylaymanki yo'q deb o'ylayman. Kuzatasizmi o'zingiz? Kuzataman-a.